Dada, çöçek anlayma. Mən çöçek etibə. Boludu balam, boludu. Ben sana ço hazırlam Dilalar çöçeklerini koyup beray ya. Do'stlar, kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun biz birlikda Adil Abdurahmon tog'a fanniy hikoyalaridan Cho'chi xo'rasining g'alvasi degan hikoyani anglaylik, ha? O'rdak ona bilan Mekyan ana nihoyat inoq qo'shnilardan edi. Ular har kuni bolalarini agashtirib, etis eriqlarga berib, qurut qo'ng'izlarni, o't cho'plarning urug'larini berib yeydi. Hava issiq bir kuni o'rdak ona bilan Mekyan ana bolalarini o'stan bo'yiga o'ynatqili elib chiqdi. Shildirlab eqiyotgan o'stan suyini ko'rgan o'rdak cho'jilari birining kaynidan biri o'stanga tushib o'zib o'ynashga boshladi. Buni ko'rgan kapsiz cho'ji xo'raz turolmay qoldi-da. "Mama suvga tushib o'rdak cho'jilaridek suv uzib o'ynayman" deb xalva qilg'ili turdi. "Suv uzish biz to'g'rilarning ishi emas, balam", dedi Mekyan ana o'g'lining qo'lidan mahkam tutib. "Biz-chu qara, suvga tushib kelsak darhol cho'kib ketamiz. Suvga tushgan abdimizni boshqalar ko'zchi balam, mosoqib kulishudi. Ajab o'rdaklar suvsi bo'ldi-ku. Ularmi bizga o'xshash uy qushlari tursa?" Cho'ji xo'roz yanala o'z gapini yo'rg'alatdi. "Chunki", dedi Mekyan ana o'g'liga savirchanlik bilan tushundirib. "O'rdaklarning ko'krak va qo'rsoq qismi kang ham tuz, paytuklari qalin ham zich. Uning ustiga-chu paytuklarda bir qat maysimon moddalar bor. Shunga suvda cho'kib ketmaydi. Yana o'rdaklarning putida uzish pardasi bo'lib, suvni haydab turadi. Shunga-chu balam, o'rdaklar suv uzalaydi. Biz to'g'rilarda bo'lsa bundoq alohidalik yo'q, bildingmi?" Aslida mundoq-kanda. Cho'ji xo'roz shuningdan keyin suvga tushiman deb apsini xafa qilmaydigan bo'ldi. O'maqlarim, biz bu hikoyadan yangi bir bilimni o'rganib oldik-a? Biz o'rganib olgan bu bilimimizni, ya'ni o'rdaklarning nemishqa suv uzalaydiganligi, to'g'rilarning nemishqa suv uzalmaydiganligini do'stlarimizga so'zlab beraylik, ha? Undaqda oxirda dillalar adanglarga agishib, tuvandagi balalar qo'shqini o'rganinglarchi. Balalar qo'shqi anglang savaqdash. Bovam manga bak amroq, momam manga bak amroq. Chunki menmu bak umaq, shinamsiz savaqdash. Dadam meni kun deydi, opam meni oy deydi, nemishqa shundoq deydi, tushunamsiz savaqdash. Darslarda a'loman, ham adablik bolaman, do'st bo'layli ikkaylan, qo'shilamsiz savaqdash. Sizdek bizdek balalar, qizil gullar lalalar, ko'paysa a'lochalar, xush bo'lmamsiz savaqdash. Kichik shoirlar kesh bo'lib ketibdi, amis bugun baldur uxlanglarchimi? Atimish vaqtda dillarlar unli dars salonida ko'rishaylik-a? Tatliq tushlar sizlarga amra bo'lsin.